Hayit arafa kunlari shu bir dona o'ramani donasini 20 mingdan zakazga pishirishadi. Kechagina 20 mingga naqd 20 ta o'rama pishirdim. Idishga 2 ta butun tuxum va 3 ta tuxum sarig'i bilan tuz, 2 osh qoshiq shakar solib mikserda yaxshilab ko'pirguncha ko'pirtiramiz. 250 gram oliy navli turon unlardan qo'shib, o'rtacha qattiqlikda xamir qorib, xamirni 2-3 marta tindirib mushlab ishlov berib, 2 ta zuvalaga bo'lib olamiz. Endi zuvalani o'rtacha yuqalikda yupqagina qilib yoyib, endi gugurt qutisini razmeriga keladigan lentalarni chiroyli gulli pichoqda kesib chiqamiz. Xohlasanglar bu jarayonda lelinkadan foydalanishingiz ham mumkin. Menimcha hammaning uyida sushi yeydigan cho'pi bo'lsa kerak. Shu cho'pga lentalarni shu tartibda o'rab chiqib, past olg'ida qizib turgan yog'da o'ramalarni shunaqa aylantirib pishirib olamiz. Eslatib o'taman, yog'inglar juda ham qizib ketgan bo'lishi kerak emas. Past olg'ida pishirasizlar, shunaqa tinmay aylantirib tursanglar, o'zi chiroyli o'rama holatga keladi. Orqa tarafini ham osongina shartta o'girib, yog'ini ham aylantirib pishirib olamiz. Xamirlari og'izda eriydigan bo'lib, shunaqa chiroyli gulga o'xshab ochilib chiqadi. Hayit dasturxoniga qo'ysanglar, dasturxoninglarni ham gullatib yoradi. Asabimga tegib, menda baba o'xshamaydi